Eslatib o'tamiz, siz mahalla yangiliklari informatsion dasturini kuzatyapsiz. Dasturimiz davom etadi. Huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida ayrim hududlarda yer maydonlarini noqonuniy pullashga urinish holatlari fosh etildi. Mavzu tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. 2024-yil 5-mart kuni Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti xodimlari tomonidan iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Toshkent viloyati boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda Chilonzor tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. 1977-yilda tug'ilgan muqaddam O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining 211-moddasi bilan sudlangan bog'dorchilik uzumchilik shirkati rahbari 1998-yilda tug'ilgan fuqaroga Yangiyo'l tumani bog'dorchilik uzumchilik shirkati a'zolari uchun ajratilgan 1,12 gektar yer maydonini 124 ming AQSh dollariga sotishga kelishgan. Shuningdek 34 million so'm evaziga kadastr bo'limidagi tanishlar orqali nomiga rasmiylashtirib berishni va'da qilib, oldindan bonak tariqasida 30 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalil bilan ushlandi. Holat yuzasidan jinoyat kodeksining 168-moddasi 4-qismi A bandi, 28 bilan 211-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. 7-mart kuni Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati hamda Uchko'prik tumani Ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlari bilan hamkorlikda Uchko'prik tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. 1986-yilda tug'ilgan Dang'ara tumanida yashovchi shaxs 1981-yilda tug'ilgan fuqaroga O'zbekiston tumanida joylashgan fermer xo'jaligidagi 3 gektar bog' yer maydonini hech qanday hujjatlarsiz 44700 AQSh dollariga sotishga kelishgan. U Uchko'prik tumani Bog'iboston mahallasida kelishilgan pullardan 10 ming AQSh dollarini olgan vaqtida ashyoviy dalil bilan ushlandi. Holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari davom ettirilmoqda.